Yemirisi pasport leyliye. Pasportumunu tortup olup cinsi işki majburlaştı. Yok digenimde kel tekleşti. Ya after miraka iskan menedjer tappır mardi. Night mi beşdegi? Tündeyi barıştı. Oltı mücazge hizmet kursattım. Akela, çabırdasti. Her yılı Markaziy Osiyodan yüzlab kızlar Nepal orqali Hindistonga olib o'tiladilar. Ular qiynoqlarga solinadilar va jinsiy ishga majburlanadilar. O'zbekistonlik taxmina ulardan biri. U qochishga uringan, biroq qattiq kaltaklangan. Boshlig'im tarsak urdi va aytganimni qilmasang, giyohvand olib kirgan deb qamataman yoki yuzingni yoqib yuboraman. Ana undan keyin hech narsa qila olmaysan dedi. Odam savdogarlari ayollarni qo'rqitish uchun do'pposlashlarini videoga olishadi. Ular kambag'al oilalar qizlarini nishonga oladilar. Dubayda ish va'da qiladilar. Afruza ham o'zbekistonlik odam savdosi qurboni. Mujhe Dubai ke ticket bheje gaye. Dubai ke chipta olib berishdi. Dubaidan Nepal ga olib borishdi. Keyin Delhidagi uyga olib kelishdi. U yerda yana 5 qiz bor ekan. 2 kundan keyin meni jinsiy ishga majburlashdi. Bo'lmaganimga qaramay majbur etishdi. Qilgan ishlarim uchun menga haq to'lashmadi. Issabke badle mujhe koi paisa bhi nahi diya gaya. Trafikchi gumondorlar qo'lga olindi. Qizlarni noqonuniy olib kirish va ularni jinsiy ishga majburlash ushbu jinoyat ishida tergov qilinadi. Biroq Taxmina va Afruza singari ko'p ayollar uylariga qaytolmasliklarini aytadilar. Sababi o'zlariga qarshi qo'zg'atilgan jinoyat ishlari. Ayrimlari immigratsiya qonunlarini buzishda ayblanadilar. Uyimga qaytolsam, o'zimni baxtli his qilardim. Onamni quchoqlardim. Men onamni juda sog'indim.